Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana 21-mart kuni metro Novogirevodan chiqib ketadigan O'z Avtotrans avtobuslarimiz. Kimda kim shunaqa ishonchli avtobuslarda ketmoqchi bo'lsa, ekranga nomerlar qo'yib qo'ying. Ichki holatlarni ham ko'rsatib o'taman. Bizada to'lsa to'lmasa yuradi. Akalar, mana shu ichki holat va ichki holatlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Ой, не надо так. Зарядка устройство lari, issiq suv, sovuq suv hamma yo'q ishlaydi. Eng komfortlari bizda, adashib qolmanglar, aziz yurtdoshlar. Toshkentdan Moskvaga ham nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Hamma zo'r ketyaptimi, брат? Yaxshi ketyapsizmi? Qachon keldingiz? Bugun keldingizmi? Necha pul berdingiz? Bugun keldingizmi, aka? Buguncha ketyapsiz? Zo'r a sharoitlar, yaxshi, a? Tavsiya qilasizmi? Mana, aziz yurtdoshlar, bizda to'lsa to'lmasa yuradi. Har kuni reyslarimiz bor. Metro Novogirevodan 8:00 da jo'naymiz. Eng arzon narxlarda bizda. Eng ishonchligi bizda. Ekranda eng ishonchli nomerlar bor.